Assalomu alaykum, O'zbekiston 24 telekanalida jinoyatga qarshi kurashish haqiqati va adolat ko'rsatuvi. Ichki ishlar vazirligi yo'l harakati xavfsizligi bosh boshqarmasi matbuot xizmatining xabariga ko'ra, o'tgan haftada respublikamiz avtomobil yo'llarida jami 141 ta yo'l transport hodisasi sodir etib, ularda 142 nafar fuqaro turli darajadagi tan jarohatlarini olgan. Hafta davomida yo'l patrul xizmati inspektorlari tomonidan jami 86306 ta qoidabuzarlik aniqlangan. Jumladan 1618 nafar haydovchi transport vositasini mast holda boshqarganligi, 10333 nafar haydovchi belgilangan tezlik talablarini buzganligi, 99 nafar haydovchi svetofor va chorrahalardan o'tish, 11460 nafar haydovchi odam tashish, 179 nafar haydovchi esa temiryo'l kesishmalaridan o'tishda qoidani buzganligi uchun to'xtatildi va ularga nisbatan ma'muriy bayonnomalar rasmiylashtirildi. Shuningdek, harakatlanish vaqtida telefondan foydalangan 757 nafar va xavfsizlik kamaralarini taqmasdan harakatlangan 17548 nafar haydovchiga nisbatan ham tegishli choralar ko'rildi. O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2018 yil 19 maydagi O'zbekiston Respublikasi yo'l xavfsizligini ta'minlash tizimini yanada takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qaror ijrosini ta'minlash maqsadida respublika miqyosida diqqat bolalar 10 kunlik tadbiri o'tkazilmoqda. Toshkent viloyati yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasidagi mavjud ma'lumotlarga nazar tashlaydigan bo'lsak, joriy yilning o'tgan davri mobaynida viloyat hududida bolalar ishtirokida sodir etilgan yo'l transport hodisalari soni o'tgan yilning shu davriga nisbatan 38.4% kamayganligi ko'rinadi. Jarayonlarda targ'ibot ishlari kuchaytirilib, viloyat hududidagi barcha maktab, kollej va maktabgacha ta'lim muassasalari chuqur qamrab olindi. Eng asosiysi, yo'l patrul xizmati inspektorlarining xizmat olib borish hududlari, o'quv darslari boshlanishi va yakuni arafasida serqatnov yo'llar yoqasida joylashgan ta'lim muassasalariga yaqin joyda tashkillashtirildi. Viloyatda yo'l patrul xizmatiga ayol inspektorlarni qabul qilinganligi bu boradagi ishlar samaradorligini oshirishda qo'l kelmoqda. Har kuni ularning xizmatlari aynan serqatnov yo'llar yoqasida joylashgan o'quv muassasalarida boshlanib, bolajonlarni yo'ldan xavfsiz o'tkazib qo'yishga bosh-qosh bo'lishmoqda. Viloyat hududidagi 869 ta maktablarda viloyat xalq ta'limi boshqarmasi, yoshlar ittifoqi va boshqa fuqarolik jamiyati institutlari mutaxassislari bilan hamkorlikda yo'l harakati qoidalari bo'yicha suhbat va uchrashuvlar tashkil etilyapti. O'quvchi yoshlarga harakatlanishning tushuncha va ko'nikmalari ko'rgazmali jihozlar yordamida tushuntirilyapti. Bundan ko'zlangan asosiy maqsad esa bolalarda yo'l harakati qoidalarini shakllantirish va madaniyatli piyoda va yo'lovchi sifatida tarbiyalashdan iborat. Bu kabi tadbirlar hududlarda davom etyapti. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi tomonidan Vazirlar Mahkamasining 2018 yil 30 avgustdagi yo'l harakati xavfsizligi kunini o'tkazish va yo'l transport hodisalari profilaktikasining samaradorligini oshirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qaror ijrosini samarali ta'minlash maqsadida poytaxtimizdagi avtosaroylarda texnik nazorat tadbirlari o'tkazildi. Avtotransport xizmati nafaqat aholi uzog'ini yaqin qiluvchi, balki har qanday shaharning imijini belgilovchi soha hisoblanadi. Shu sabab poytaxtimizdagi avtobus saroylarida yo'lovchilarga zamon talablariga mos ravishda xizmat ko'rsatish tizimi joriy etilgan. Biroq shunday bo'lsa-da, transport sohasida xizmat ko'rsatuvchi korxonalarda nazorat tekshiruv tadbirlarini o'tkazish maqsadga muvofiqdir. Yo'l harakati xavfsizligi targ'ibot kuni doirasida Toshkent shahridagi 2-sinf avtobus saroyida ham navbatdagi profilaktik tadbir tashkil etildi. Erta tongdan boshlangan tadbirda dastlab avtotransport vositalari texnik ko'rikdan o'tkazildi. Yo'nalish vaqtida zarur bo'ladigan uskuna va anjomlarning yaroqliligi ko'zdan kechirildi. Shundan so'ng haydovchilar tibbiy ko'rikdan o'tkazilib, ularning jismoniy va ruhiy holati o'rganildi. Shifokorlar nazoratidan o'tgan haydovchilarga xizmat ko'rsatishga ruxsat berildi. Yo'l patrul xizmat xodimlari esa yurtimizda joriy etilgan targ'ibot kuni doirasida belgilangan tartib va qoidalar haqida yo'lovchilarga tushuntirish ishlarini olib bordilar. Soha vakillari, mahalla, korxona va tashkilotlar ta'lim muassasalarida yo'l harakati xavfsizligi bo'yicha targ'ibot ishlarini olib borishmoqda. Fuqarolar yo'l harakati xavfsizligi mavzusida plakatlar, bukletlar va boshqa turdagi ko'rgazmali targ'ibot materiallari bilan tanishtirilmoqda. Endilikda yangi qarorga binoan har bir ta'lim muassasasi hududiga transport harakatini nazorat qilish va bolajonlar xavfsizligini ta'minlash maqsadida yo'l patrul xizmati inspektori biriktirildi.
Shuningdek, hududlarda yo'l patrul xizmati xodimlari tomonidan yo'l transport hodisalarining oldini olish va piyodalarda yo'l harakati qoidalariga rioya etish madaniyatini yuksaltirish bo'yicha targ'ibot ishlari o'tkazilmoqda. Yo'l harakati ishtirokchilari o'rtasida yo'l harakati qoidalariga rioya qilish madaniyatini shakllantirish, ularning qonunga itoatkorlik xulq-atvorini ommalashtirishga qaratilgan bu kabi tadbirlar yana davom ettiriladi. Davlat boshqaruv qo'mitasi xodimlar tomonidan respublikamizga yirik miqdordagi tovar moddiy boyliklar sifati kafolatlanmagan mahsulotlarni noqonuniy olib kirilishiga chek qo'yilmoqda. Qo'mitaning axborot xizmati bilan hamkorlikda tayyorlangan navbatdagi lavhamiz bojxona qonun qoidalariga zid ravishda amalga oshirilgan xatti-harakatlarning fosh bo'lgani haqida. Amaldagi tartiblarga ko'ra respublika hududiga qalbakilashtirilgan mahsulotlar va tovarlarni noqonuniy olib kirishga chek qo'yish maqsadida bojxona chegarasi orqali tovarlarni olib kirayotgan yuk tashuvchilar chegarani kesib o'tgan joydagi bojxona organlariga o'tkazilayotgan tovarlar to'g'risidagi ma'lumotni, shu jumladan ularning nomi, miqdori, vazni va yuklar qiymati haqidagi ma'lumotni taqdim etishlari shart. Yaqinda Toshkent shahar bojxona boshqarmasining Chuqursoy texnik idora chegara bojxona posti xodimlari Farg'ona viloyatidagi mas'uliyati cheklangan jamiyatlardan birining nomiga Xitoydan keltirilgan yuklar ortilgan konteynerni ko'rikdan o'tkazish davomida navbatdagi qoidabuzarlikni fosh qilishdi. Yuk kuzatuv hujjatlariga ko'ra mazkur konteynerda 34 tonna og'irlikdagi velosiped ehtiyot qismlari ortilgan bo'lishi lozim edi. Ammo bojxona ko'rigi davomida konteynerda hujjatlardagidan ortiqcha 25440 tonna shunday tovarlar hamda hujjatlarda ko'rsatilmagan 4 turdagi salkam 28680 dona masofa o'lchash asboblari, salkam 20000 dona elektrdan himoyalash vositalari borligi aniqlandi. Dastlabki hisob-kitoblarga ko'ra mazkur tovar moddiy boyliklarining taxminiy qiymati 730 million so'mdan ortadi. Shuningdek, mazkur chegara bojxona posti xodimlari Xitoydan poytaxtimizdagi mas'uliyati cheklangan jamiyatlardan birining nomiga keltirilgan konteynerlarni ko'zdan kechirish davomida yana bir bojxona qoidabuzarligini fosh etishdi. Hujjatlarga ko'ra, konteynerlarga 52.6 tonnadan ortiq 13 turdagi xo'jalik tovarlari ortilgan bo'lishi lozim edi, ammo bojxona ko'rigi davomida konteynerdagi yuklar bilan hujjatlardagi ma'lumotlar o'rtasida tafovut ko'zga tashlandi. Natijada konteynerlarda hujjatlarda ko'rsatilgandan ortiqcha jami qiymati 337 million so'mlik 12,5 tonnaga yaqin burama mixlar, 1 tonnadan ortiq kanselyariya ishida foydalanadigan tig' va pichoqlar ortilganligi aniqlandi. Keles temir yo'l chegara bojxona posti xodimlari ham jismoniy shaxslar tomonidan tovar moddiy boyliklarining noqonuniy olib kirilishiga doir bojxona qoidabuzarliklarini fosh qilishdi. Olmaota Nukus yo'nalishi bo'yicha kirib kelgan qo'shni davlat fuqarosi yo'lovchi bojxona deklaratsiyasida va og'zaki so'rov paytida ma'lum qilmasdan turib, stomatologiyada qo'llaniladigan salkam 1800 dona sun'iy tish va quymalarni olib kirayotganligi aniqlandi. Mazkur tibbiy buyumlarning umumiy qiymati 25 million so'mdan ziyodni tashkil qiladi. Bundan tashqari, endi shu reyestrdagi yana bir qo'shni davlat fuqarosi tomonidan ham sodir etilgan bojxona qoidabuzarligiga nuqta qo'yildi. Ushbu shaxs ham bojxona nazoratidan yashirgancha qiymati 20 million so'mdan ortiq bo'lgan 132 dona uy telefonlari, 242 dona uyali telefon aksessuarlari va boshqa turdagi 23 xil tovarlarni olib kirayotgan paytda to'xtatib qolindi. Davlat bojxona qo'mitasining kontrabanda va bojxona qonunchiligi buzilishiga qarshi kurashish boshqarmasi tomonidan huquq-muhofaza qiluvchi boshqa idoralar bilan hamkorlikda G'isht ko'prik chegara bojxona postiga tutash mahallalarda o'tkazilgan tezkor tadbirlar davomida bir qator bojxona qoidabuzarliklari fosh qilindi. Jumladan, mahalladagi xonadonlardan biri prokuror sanksiyasiga asosan xolislar ishtirokida va belgilangan tartibda ko'zdan kechirilganda bu yerda umumiy qiymati 104 million so'mdan ortiq bo'lgan tovar moddiy boyliklar noqonuniy ravishda saqlanayotganligi aniqlandi. Xonadon egasi esa ushbu tovarlar o'ziga tegishli emasligi, notanish kimsalarning iltimosiga binoan uyda saqlashga ruxsat berilganligini ta'kidladi. Kunning issig'ida saqlash va tashish sharoitlariga umuman rioya qilinmagan holda quyosh ostida turgan, sifati kafolatlanmagan dori vositalari, kosmetika va parfyumeriya mahsulotlari, alkogolli ichimliklar, oziq-ovqat mahsulotlari, shu jumladan kofe va shokoladlar iste'molchilarning sog'lig'iga ziyon yetkazmaydi deb kim kafolat bera oladi? Shuningdek, xonadonda tozalash vositalari, oshxona anjomlari, erkaklar va ayollar kiyim-kechaklari, oyoq kiyimlari, sochiqlar va boshqa tovar moddiy boyliklar ham saqlanayotganligi aniqlandi. Bundan tashqari, bu yerda fuqarolardan biriga tegishli 1,5 kg og'irlikdagi qiymati 45 million so'mlik kumushdan ishlangan taqinchoqlar ham saqlanayotganligi fosh qilindi. Surishtiruvlar davomida ma'lum bo'lishicha 3 nafar fuqaro ushbu tovarlarni bojsiz olib kirish me'yorlaridan foydalanib, qo'shni davlatdan kuniga bir necha marotaba o'tib qaytib, donalab olib kirgan holda mazkur xonadonda to'plab borishgan.
Shu kuni ushbu mahalladagi yana bir xonadon amaldagi tartiblarga muvofiq ko'zdan kechirilganda bu yerda ham hech qanday hujjatlari bo'lmagan. Xorijda ishlab chiqarilgan umumiy qiymati salkam 8 million so'mlik tovar moddiy boyliklar, shu jumladan oziq-ovqat mahsulotlari yashirincha saqlanayotganligi ma'lum bo'ldi. Achinarlisi shundaki, tovarlar orasida saqlash qoidalariga qat'iy rioya etilishi talab etiladigan salqin ichimliklar, kolbasa mahsulotlari, bolalar oziq-ovqati, sariyog' kabi mahsulotlar ham borki, ularning bu zaylda iste'molchilarga yetkazilishi yurtdoshlarimizning sog'lig'ini jiddiy xavf ostiga qo'yishi mumkin edi. Bundan tashqari, bu yerda olma sirkasi, xamir turish, alkogolli ichimliklar, kungaboqar pistasi, parfyumeriya va tozalash vositalari ham qonunga xilof ravishda saqlanayotganligi ma'lum bo'ldi. Hozirda ushbu holatlar yuzasidan bojxona tekshiruvlari davom ettirilmoqda. Ichki ishlar vazirligi tomonidan sohaga mutaxassislarini tayyorlash, qayta tayyorlash, ularning malakasini oshirishga alohida e'tibor qaratilmoqda. Bu borada Ichki ishlar vazirligi akademiyasi ta'lim tizimi takomillashtirilib, innovatsion loyihalar amaliyotga tatbiq etilyapti. Hozir shu vaqtda. O'zbekiston Respublikasi prezidentining ichki ishlar organlari xodimlarini tayyorlash, qayta tayyorlash va malakasini oshirish tizimini tubdan takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarorida amaliy mashg'ulotlarni hududiy ichki ishlar organlariga bevosita chiqqan holda tashkil etish, o'quv jarayoniga ko'p yillik amaliy tajribaga ega bo'lgan mutaxassislarni jalb etish bo'yicha alohida vazifalar belgilab berilgan. Ushbu yo'nalishdagi ishlarni amalga oshirishda Ichki ishlar vazirligi akademiyasi professor o'qituvchilari tomonidan kursantlarning nazariy bilimlarini yanada mustahkamlash maqsadida Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi, tuman muvofiqlashtirish boshqarmasi hamda ichki ishlar bo'limlarida sohaning boy hayotiy tajribaga ega xodimlari ishtirokida mashg'ulotlar o'tkazilmoqda. Tezkor qidiruv faoliyati mutaxassisligi bo'yicha ta'lim olayotgan kursantlar bilan dolzarb mavzular bo'yicha amaliyot ishlari filiallarda tashkil etilishi, kursantlarning akademiyada olgan nazariy bilimlarini amaliy jihatdan mustahkamlashga kelgusi faoliyatlarda uchrashi mumkin bo'lgan muammolar va ularning yechimlari bilan yaqindan tanishishga imkon yaratmoqda. Shuningdek, akademiyaning huquqbuzarliklar profilaktikasi faoliyati yo'nalish bo'yicha tahsil olayotgan kursantlar tajribali amaliyot xodimlari ko'magida ichki ishlar organlari faoliyatini mukammal o'rganib chiqishyapti. Mavzuga oid vazifalarni bajarish, hujjatlarni rasmiylashtirish, tizimdagi boshqa sohaviy xizmatlar hamkorligi, profilaktika va ekspert kriminalistika yo'nalishida ishlash, yig'ma jildlarni yuritish va tugatish bo'yicha xizmat olib borish amaliyot rahbarining nazorati ostida amalga oshirilmoqda. Ishtirokchilar mahalla faollari, bevosita aholi, ayniqsa yoshlar bilan ishlash bo'yicha soha vakillarining ish uslublari bilan yaqindan tanishib chiqishyapti. Bu kabi mashg'ulotlar kursantlarning o'z mutaxassisliklari bo'yicha egallagan nazariy bilimlarini amaliyotda samarali qo'llash hamda jamoat tartibini saqlash va huquqbuzarliklarning oldini olish, sodir etilayotgan jinoyatlarni issiq izidan fosh etish, shuningdek, fuqarolar bilan muloqot qilish ko'nikmalarini shakllantirish uchun xizmat qilmoqda. Shu o'rinda yana bir ma'lumot. O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi va Xitoy Xalq Respublikasi hukumati o'rtasidagi kelishuv asosida O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi akademiyasida innovatsion ta'lim fondini barpo etish bo'yicha loyiha yaratilgan. Ushbu loyiha asosida situatsion poligon hamda modulyatsiya va simulyatsiya markazi o'z ichiga qamrab olgan ta'lim fondi qurilishi mo'ljallangan. Ushbu loyihani amalga oshirish maqsadida Xitoy Xalq Respublikasi delegatsiya a'zolari O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi akademiyasida innovatsion ta'lim fondini tashkil etish yuzasidan simulyatsiya va modulyatsiya markazini barpo etish bo'yicha loyihaning texnik va iqtisodiy jihatlarini o'rganish bo'yicha tashrif buyurdi. Ushbu innovatsion ta'lim fondining vazifasi akademiyaning kursantlari va tinglovchilariga tegishli mutaxassisliklari bo'yicha chuqur amaliy ta'lim berish va ularda kasbga oid kelajakda o'z xizmat vazifalarini bajarishga imkon beradigan malaka va ko'nikmani hosil qilishdan iborat. Ana shu maqsadda tezkor xizmat sharoitlariga maksimal darajada yaqinlashtirilgan favqulodda vaziyatni zamonaviy axborot kommunikatsiya hamda kompyuter texnologiyalari yordamida modulyatsiya qilishni, voqealarning keyingi rivojini simulyatsiya qilish imkoni beradigan o'quv mashq majmualarida, maxsus o'quv auditoriya va maydonchalarda amaliy mashg'ulotlarni o'tkazish singari o'qitish usullaridan foydalanish mo'ljallanmoqda. Muzokaralar davomida har ikkala tomon loyiha doirasida amalga oshirilgan ishlar yuzasidan aniq chora-tadbirlar rejasini kelishib oldilar.
Ichki ishlar vazirligi yong'in xavfsizligi bosh boshqarmasi xodimlari tomonidan joylarda uchrashuvlar, targ'ibot, tashviqot tadbirlari tashkil qilinmoqda. Navbatdagi lavhamiz ushbu yo'nalishda olib borilayotgan ishlar xususida. Soha xodimlarini tashvishga solayotgan muammolardan biri bu bolalar ishtirokida ro'y berayotgan yong'inlardir. Ayni kunlarda Xorazm viloyati yong'in xavfsizligi xizmati xodimlari ta'lim muassasalarida tushuntirish targ'ibot ishlarini olib borishmoqda. Bundan tashqari, gaz, elektr energiyasi tarmoqlari korxonalari vakillari bilan hamkorlikda o'quv muassasalarining kuz-qish mavsumiga tayyorgarlik holati nazoratdan o'tkazilyapti. Tekshirishlar davomida energiya resurslari tizimidagi kamchiliklar uzoq vaqtdan buyon o'z yechimini topmayotgan muammolar joyida bartaraf qilinishiga erishilyapti. Shu bilan birgalikda elektr tizimlarini ishlatish va elektr moslamalardan foydalanish qoidalari bo'yicha kerakli tavsiyalar berilib, bu yo'nalishlarga javobgar shaxslar bilan yo'riqnomalar o'tkazilmoqda. Joriy yilning shu davriga qadar viloyatda sodir bo'lgan yong'in bilan bog'liq holatlar, ularning kelib chiqish sabablari hayotiy misollar bilan tushuntirilmoqda. O'z navbatida ta'lim muassasalaridagi o'qituvchilarga birlamchi yong'in o'chirish vositalaridan va ichki yong'in o'chirish jihozlaridan qaytar tartibda foydalanish kerakligi, ularning kimyoviy tarkibi va ularni qo'llash usuli bo'yicha kerakli tavsiyalar berilmoqda. Ta'kidlash kerakki, bu kabi tadbirlarning o'quv muassasalarida o'tkazilishi yoshlarni o'rnatilgan tartib qoidalarga oilada ham amal qilishga o'rgatadi. Bugun kunda yong'inga qarshi kurash, uning oldini olish katta ahamiyatga ega bo'lgan masalalardan biri. Shu bois mamlakatimizda ushbu xizmat turiga alohida e'tibor qaratilib, sohani yanada takomillashtirish, kadrlar malakasini oshirish ustuvor vazifalardan etib belgilangan. Respublika Ichki ishlar vazirligi yong'in xavfsizligi xizmati xodimlari korxonalarda, o'quv muassasalarida xavfsizlikni ta'minlash bilan bog'liq ishlarni amalga oshirib kelyapti. Jangovar tayyorgarlik bo'yicha Ohangaron tumanida joylashgan Ohangarondan aktidorlik jamiyatida o'tkazilgan taktik mashg'ulotda viloyat va hududiy bo'linmalarining jangovar tayyorgarligi sinovdan o'tkazildi. Mashg'ulotda shartli ravishda yong'in sodir bo'lganligi haqida xabar berildi. Bo'linmalar belgilangan vaqtda yetib kelib, shartli ravishdagi yong'in o'chirildi. Bundan tashqari, Favqulodda vaziyatlar vazirligi xodimlari bilan birgalikda bino ichida qolib ketgan fuqarolar qutqarilib, ularga birinchi tibbiy yordam ko'rsatildi. Mazkur tadbirda yong'inni bartaraf etish jarayonida soha xodimlari oldiga epchillik, vaziyatni to'g'ri baholab, tezkor xulosa chiqarish hamda talofatlarning imkon qadar kam bo'lishiga erishish vazifasi qo'yildi. Amaliy tadbir so'ngida umumiy yig'ilish o'tkazilib, ortda qolgan jarayon muhokama qilindi va yutuqlar, yo'l qo'yilgan kamchiliklar tahlil etilib, tegishli tavsiyalar ishlab chiqildi. Toshkent viloyati yong'in xavfsizligi boshqarmasi tomonidan Yuqori Chirchiq tumanida joylashgan O'zbekiston paxta tozalash korxonasida o'tkazilgan ko'rgazmali o'quv amaliy seminarda korxona tashkilotlarining yong'in xavfsizligi bo'yicha mas'ul xodimlari hamda korxona ishchilari ishtirok etdilar. Kun tartibidagi masala yuzasidan so'z olganlar seminarning mazmun-mohiyati, maqsad, vazifalari hamda paxta qabul qilish punktlarida yong'in yuz berganda ishchi xizmatchilarning to'g'ri harakat qilish qoidalariga atroflicha to'xtalib o'tdilar. Maskanlarda mavjud bo'lgan elektr moslamalardan foydalanishda xavfsizlik qoidalariga rioya qilish, yong'inga qarshi suv ta'minoti, mavjud yong'in o'chirish texnikalari va anjomlardan foydalanish tartib usullari bo'yicha ko'rsatmalar berildi. Paxtani qayta ishlash korxonalari va paxta tayyorlov maskanlarida sodir bo'lgan yong'inlarni tez va qisqa muddatlarda bartaraf etish bo'yicha yong'in o'chirish amaliy taktik mashg'ulotda tuman hududidagi yong'in o'chirish guruhlari ishtirok etdilar. Shartli yong'in o'chirildi. Mashg'ulot yakunida yutuqlar va yo'l qo'yilgan kamchiliklar muhokama qilindi. Bajarishi lozim bo'lgan tavsiyalar ham ishlab chiqildi. Bu kabi tadbirlar joylarda davom etyapti.
Paxta 2018 yig'im terim mavsumi bir qator soha xodimlari qatori yong'in xavfsizligini ta'minlash muassasalariga ham katta mas'uliyat yuklaydi. Andijon viloyati yong'in xavfsizligi boshqarmasi tomonidan Izboskan tumanidagi Poytux paxta tozalash zavodida o'tkazilgan ko'rgazmali o'quv amaliy seminarda korxona tashkilotlarining yong'in xavfsizligi bo'yicha mas'ul xodimlari hamda zavod ishchilari ishtirok etdilar. Paxta tayyorlov maskanlarida mavjud bo'lgan elektr moslamalar mexanizmlardan foydalanishda xavfsizlik qoidalariga rioya qilish muassasalarda yong'inga qarshi suv ta'minoti, mavjud yong'in o'chirish texnikalari va anjomlardan foydalanish tartib usullari bo'yicha ko'rsatmalar berildi. Seminarning ikkinchi qismida yuzaga kelishi mumkin bo'lgan yong'inni bartaraf etish holatlari, jabrlanganlarga birinchi tibbiy yordam berish amaliy tarzda ko'rsatib o'tildi. Paxtani qayta ishlash korxonalari va paxta tayyorlov maskanlarida sodir bo'lgan yong'inlarni tez va qisqa muddatlarda bartaraf etish borasida taktik mashg'ulot ham o'tkazildi. Unga ko'ra shartli yong'in sodir bo'lganligi haqida xabar berildi. O't o'chirish bo'linmalari tezda yetib kelib, shartli yong'in bartaraf etildi. Tilsiziyov vaqt ham vaziyat ham tanlamaydi. Bunday salbiy holatlarning kelib chiqishiga yo'l qo'ymaslik barchamizning hushyor va ogoh yashashimizga bog'liq. Ozgina e'tiborsizlik natijasida katta talofatlar sodir etilishi mumkinligi to'g'risida seminar davomida hayotiy misollar orqali atroflicha tushunchalar yetkazildi. Bu ko'rsatuvimizda o'rin olgan so'nggi lavha edi. Huquqni muhofaza qiluvchi idoralar faoliyatiga oid lavhalar bilan navbatdagi dasturlarimizni tanishtirib boramiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Xayr-salomat bo'ling.